الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نموذق جانب سورة سنة برآية دا الله تعالى مرحمة خلالك أستعذ بالله وَلَقَدْ خَلَقُنَا الْإِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ ونحن أقرب إليه من حبل الوريد صدق الله العظيم بز إنسان يرتك وأن النفس نمنه وسوس قلده أن ينبلمس بز أنجا جان طَمْرُ دان حم يقمز ديدا الله تعالى إنسان أوزي يرتسد بز يرتك ديش mana shu odam bolasini tarbiya qilish bor ekan ya'ni odob bor ekanki man qildim man o'zim deb turib man degan narsadan uzoqroq yurish kerak ekan nimaga uni alloh taolo imkoniyat bermaganda qudrat bermaganda kuch bermaganda nimani ham qila olardi banda bandalar bilan o'rtasidagi muomalasi bor olloh bilan o'rtasidagi muomalasi bor buni hech qachon unutmaslik kerak qachon olloh bilan o'rtasidagi muomalasini joy joyiga qo'ysa unda keyin qurbat hosil bo'ladi allohga yaqinlik hosil bo'ladi olloh bilan o'rtasidagi muomalasi qanaqa o'zini qanaqa tutish kerak inson birinchidan o'zini ojiz tutishi kerak ollohni oldida ojiz xor tutish kerak ollohni azizligi oldida u xor va muhtojligini his qilish kerak doim ollohni inoyatiga muhtoj va inson zaifligini doimo esda tutish kerak u namozda tursayu agar qalbi allohga xorlik muhtojlik zaiflik bilan bog'lanmagan bo'lsa ollohdan uzoq ekan agar u namozdan tashqarida bo'lsada o'zini ollohni oldida mana shu sifatlarga ega bo'lib tutsa ollohga yaqin bo'ladi azizlar bir xil namozxonlar bor o'qigan namozi ollohga yaqinlantirsa yaqinlashtirsa boshqa birlarniki esa uzoqlashtiradi shuning uchun duoda tazrib biha ya deb turib duo qilamiz allohim bu o'qigan namozlarimizni yuzlarimizga qaytib urmagin deb ma'nosi shu demakki bandani namoz o'qishlishidan asosiy maqsad shakllarni joy joyiga qo'yib ado qilish emas azizlar ya'niki qoyil maqom qilib ruku sajdalarni joy joyiga qo'yib qo'yish emas asosiy maqsad haqiqiy bandaligini ollohga izhor qila olish bu narsa albatta tafakkur bilan bo'ladi bilasizmi siz o'zingizni tanangizga o'zingiz xo'jayin emassiz buni doimo esda tuting ollohdan bo'ladigan inoyat sizdan uzilsa bir minut emas bir soniya ham yashamaysiz buni tafakkur qilsangiz iymoningizga ziyodalik kirganini ko'rasiz qachon siz yasharkansiz biror bir a'zoyingizni siz, bar siz nazorat qil olmaysiz misol uchun jigar o'pka oshqozon ichak va hokazo hattoki yeydigan ovqatingizni hazmini ham sizga bog'liq emas siz hal qilmaysiz uni quvvat bo'lishligi sizga singishligini siz faqat yeysiz xolos uni vitaminini mineralini shu kerakli moddasini bir biriga ajratib sizga quvvat qilib beradigan jarayon ichkarida kechadi lekin siz unga aralasha olmaysiz shunaqa ojizsizki tomosha qilishdan boshqaga yaramaysiz buni his qilishingiz kerak qolgan jarayon hammasi olloh taolo faqat ovqatga emas oladigan nafasingizni ham kislorodni qonga singdiradigan olloh siz aralasha olmaysiz o'sha qonga şey singmasa kislorod siz yashamaysiz demakki ojizlikni his qilishlik bu ojizlikni haqiqiy faktlarni ko'ra bilish bilan bo'ladi siz ko'ra olmasangiz o'zingizni ollohni qarshisida ojiz his qila olmaysiz nimaga ojiz bo'laman kuchlimanku unga bunga qodirman deysiz siz o'zingizga ham kuchingiz yetmaydi kerak bo'lsa boshqa tugur va allohni azamati oldida siz xorsiz azizligi oldida va zaifsiz inson zaif qilib yaratilgan qaramaysizmi ibrat olmaysizmi boshqa hayvonlar parrandayu darrandalar tug'ilishi bilan ozgina bir fursatdan keyin oyoqqa turib yurib ketadi insonchi qancha yotadi otasini onasini yordamiga muhtoj bo'lib qancha yotadi oylab yotadi yo biror bir hayvonni ko'rganmisiz oylab yotganini yo'q inson alloh taolo bizga mana shu ibratlarni beradiki ey banda nimanga kerilasan nimanga ishonasan mansiz san hech kimsan mani inoyatim yordamim va qo'llovimsiz hech kimsan bahoni berma o'zingga nimayiki bo'lsa man orqali sodir bo'ladi man ruxsat berdim man izn berdim shu sodir bo'ladi la havla vala quvvata illa billah ha kuch quvvat qudrat ollohdan desangizda de, buni qalban his qilmasangiz aytgan zikringizdan nima ma'no la havla vala quvvata illa billah demakki azizlar ichimizdan o'tadigan o'y fikr kerak bo'lsa vasvasalar u shaytoniy bo'ladimi nafsoniy bo'ladimi alloh taolo aytyaptiki biz yaratin uni vasvasa qiladigan nafsini ham bilamiz odamlar bilmaydi alloh taolo as sattor as sittir degan ismlari bor ya'niki bandalarni doimo aybi nuqson kamchiliklarini to'sib turadi agar ana shu aybi nuqson kamchiliklarni to'sib turadigan pardasini olsa odamlar bir birini qarshisida yuz ko'risholmaydi sharmanda bo'lganidan ya'niki odamlar oldida sizni yuzingiz yorug' kelgan ham u agar yuzingiz yorug' bo'lmasa uyingizda sharmanda bo'lasiz o'z uyingizda olloh as sattor as sittir ismlari bilan sizni ba'zi bir kamchiliklaringizni boshqalarga ko'rsatmay turibdi kerak bo'lsa uni o'zingiz ham bilasiz shuning uchun allohni har bir ismida biz muhtoj bo'ladigan yani bir jihatlar bor buni chuqurroq his qilsangiz sizda mana shu joyda ixlos ubudiyat ya'ni bandalik ollohga muhtojligingizni de his qilishni o'rganasiz banda g'ofil ya'niki johilligi uchun g'ofil u haqiqatlarni bilmagani uchun g'ofil lekin olloh g'ofil emas olloh aytyaptiku Men unga biz unga jon tomiridan ham yaqinmiz olloh bizga juda yaqin qudrati nazorati bilan lekin qurbat jihatdan biz uzoqmiz shuni bilib oling chunki u qurbat mukofoti hammaga berilmaydi u qurbat ne'matlar ichida eng a'losi allohni roziligi jannatdan ham ustun turadigan ne'mat hisoblanadi azizlar ollohni roziligi alloh rozi bo'lsagina siz jannatga kirasiz boshqachasiga kira olmaysiz bandani ollohni roziligi ikki dunyoda saodat qiladi saodatli qiladi la ilaha illalloh so'zini o'zini ichida qancha haqiqatlar bor ya'niki la ilaha illalloh bu e'tiqod ulamolari aytadilarki ilohni iloh ekanligiga ikkita dalil bo'lishi kerak agar u bo'lmasa iloh ilohligi bo'lmaydi deydilar bu nima desa nafiy tam va isbatu e, nafiyu bu la ilaha deganimiz mana shu nafiy bo'ladi isboti tom nafiy om isboti tom bo'ladi bu degani nima degani siz olloh desangiz olloh bilan boshqa boshqalarni ham xudosini siz nima qilgan bo'lasiz bor desangiz u ham bor bu ham bor degan bo'lasiz agar nafiy qilmasangiz nafiy degani la ilaha degani quyosh xudosi ham yo'q oy xudosi ham bulut xudosi ham hech qanaqa xudo yo'q illalloh faqat olloh bor xolos deb turib isbot qilib qo'yasiz ma'lumot o'rnida aytib ketamiz o'sha i̇şte, tashahhudda o'tirganda qo'lni la ilaha deb ko'taramiz mana shu ishorai sabboba bo'ladi ishorai u ma'nosi nima o'sha shaytonni şey so'kish bo'lar ekan so'z bilan la'natlamaysiz ishorangiz bilan unga aziyat berasiz mana shu o'rinda ham joyiga qo'ymagan odam xato qiladi la ilaha deganda ishora tepaga ko'tarilishi kerak qo'l ilallohda tushadi demak odamlar o'zi to'qib olgan bo't sanamlar quyosh xudosi oy xudosi va hokazolarni birortasi yo'q faqat olloh bor degan ma'no la ilaha illalloh bilan ollohni huzuriga yo'liqqan banda hech qachon jahannamda abadiy qolmaydi gunohi kabira qilgan bo'lsa ham uni jannatdan chiqaradigan aynan shu kalom bo'ladi afsuski ba'zilar gunohi kabira tufayli qarshisidagi odamni iymondan chiqarib qo'yadi ya'ni kufrga hukm qilib qo'yadi bu juda katta xatar bu demakki biz ahli sunna val jamoani e'tiqodida la ilaha illalloh dedimi gunohlar tog' bo'lmaydimi unda lekin jannat poklar joyi bo'lgani uchun o'shalardan poklanib keyin nima qiladi jannatga kiradi agar unda la ilaha illalloh topilmasa dunyoni ehsonga to'ldirmaydimi hamma joyni yaxshilikka to'ldirib yubormaydimi la ilaha illalloh bo'lmasa ta alloh taolo bu dunyoda uni mukofotlaydi lekin oxiratga ko'cha olmaydi iloji yo'q oxiratga ko'chish uchun albatta la ilaha illalloh shart ekan zikrlarni afzali la ilaha illalloh qalbimiz bilan his qilib ko'proq mana shu zikrda bo'laylik azizlar ollohdan boshqa iloh yo'q payg'ambarimiz alayhi alayhisalotu vassalom o'zlari va ulardan avvalgi kelgan payg'ambarlarni eng afzal zikrni zikr qilganlarda mana shuni aytganlar la ilaha illaha illalohu a sharikalah ertalab mana shu bomdod namozidan keyin yuz marta aytishlik sunnat ekan mana shu zikrni bitta bitta azizlar o'qigan bilganlarimizni sekin hayotimizga kiritib intizom bilan bu narsani tartib bilan o'zimizga singdiraylik azizlar eshitib ketishlik bilan foyda bo'lmaydi bugun eshitasa ertaga esdan chiqarasiz bugun ishitasiz yo'q bitta bitta kerakli joylarini kerak bo'lsa yozib olib demak shu sunnat ekan qachon ekan qancha ekan deb turib hayotimizga albatta singishi kerak va shomdan keyin o'n marta aytishlik sunnat bo'ladi azizlar <laughs> mana shu la illaha illalloh la lahul mulk hamd ala kulli shayin qodir <laughs> ya'ni inson dunyosida bo'lsin dinida bo'lsin agar ustida ishlamasa izlanmasa nafsiga qarshi bormasa bir xil temta turolmaydi yo o'sadi yo cho'kadi baland usholmaydi yo unda o'sish bo'ladi o'smadimi demak u cho'kishga qarab ketyapti iymonimizdagi mana shu halovatni topishligi uchun ham uni sabablarini qilishimiz kerak alloh subhanva taolo barchalarimizni kuzatib turganligi barchalarimizdan xabardor ekanligi uni oldida ojiz ekanimizni his qilib yashashni barchalarimizga nasib aylasin va bu tufayli allohga qurbat hosil qilishni bizlarga o'zi muvaffaq aylasin va va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta natubu ilayk omindntaollohim boshlagan kunimizni xayri barakaga to'la qilgin umrimizga rizqimizga o'zing barakotingni yog'dirgin allohim bu kunda ko'p solih amallarga bizlarni ro'paro qilgin va u tufayli seni roziligingga erishishimizni o'zing sallallohu taala ala, ala muhammadi va va assalomu As alaykum